Ana bu qo'ysi qo'ylar. Qo'chqorlar. Ona qey barra. Katta qo'ylar 27 dan. Baralar 2. Bararim. Ona qeyla 2 yarim. Qo'chqor 3 million barra ola. Katta ona qo'yla 22 dan. Mana bular 2 yarim. Barilla bararim. Mana 2. Mana bular. 2 million bo'g'iz bilan. Qaralar bararimni bo'g'iz bilan qarachalar. 2 ta qo'chqor bu. Bittasi 2 yarim mana bu chiroylisi. Qara 3 deymiz. Kam bo'lib kelishamiz endi. Hammasi bu qo'y. 800 so'm. Bako, kaytar qo'ylan. Bako, kaytar.